Qozog'iston Markaziy Osiyodagi eng yirik iqtisod, eng katta hududli mamlakat. Neftga boy bu o'lka ham g'arb dunyosi, ham sharq va shimoldagi qo'shnilari bilan birdek biznes qilishni tanlagan. Ammo janubdagi qo'shnisi O'zbekiston bilanchi. Mana shu ikki mamlakat o'zini salohiyatlarini birlashtirsa, demak, O'rta Osiyoda bir kuchli, yaxshi, katta kuch paydo bo'ladi. O'zbek-qozoq rishtalari ular faqat moddiy yo siyosiy emas. Qozoq xalqi o'zbek san'atkorlarini juda ham yaxshi ko'rishadi. Yaxshi qo'shnichilik insonlar uchun yana nimani anglatadi? Eng muhim masala bu bizga xavfsiz hududda yashaymiz. Bizda muammolar yo'q. O'zbekiston va Qozog'iston aloqalari qanchalik muhim? Safarim boshida chegara nuqtasiga yo'l olaman. Toshkent yaqinidagi g'isht ko'prik chegara o'tish maskani O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasidagi eng asosiy va gavjumlardan biri. Bir jihati hali O'zbekistonning aksar qo'shinlari bilan bordi-keldi kamayib, viza tartiblari joriy etilgan 2000-yillarda ham bu o'tish maskan yopilmagan. Sababi bu yo'l millionlab o'zbekistonliklarning shimolga chiquvchi asosiy darvozasidir. Deylik, har yili 100 minglab o'zbekistonliklar Qozog'iston va Rossiyaga tirikchilik g'amida borib qaytadilar. G'isht ko'prik chegara maskani oldi ham go'yo gavjum bozorga aylangan. Har sotuvchining o'z hikoyasi bor. Biz ilgari shu yerda ko'chamiz oshxona bo'lgan. Shoysub bobo oshxonasi. Ilgari butla granitsa bo'lmagan, tamoshna bo'lmagan. Mana mash qabristonning tepasida mana Shoysub degan buvamni choyxonasi bo'lgan. Bizaga ota buva kasb bu kasb. Uzun buyuk ipak yo'lidan kelayotgan karvonlar, ko'pdan ko'p odamlar mana buvamni choyxonasida qo'nib o'tishgan. Mana endi bizaga o'sha narsa otamam oshpazlik, manam, mandan keyingi ukam ham oshpazlikdan anchayin xabarimiz bor. Bolalarim Qozog'iston fuqarosi bo'lganligi uchun men uyoni ham kuriga yerga tegsin demayman. O'zim O'zbekiston fuqarosi kindik qonim bo'lgani uchun bu yoni ham kuriga yerga tegmasin deyman. Mana sizga 5 ta. Albatta, mazasiga qaytib kelasiz. O'zi bu 3-4 kun qotmaydi, opa, yo'q-ku bu. Bemalol xotirjam yuring. Men har joyda tirichilik qilib ko'rdim. Xastimom territoriyalarga borib, Norin markazi ochdim. Yunusobod, Universam, 72 Yunusobod, bozorlarda ham ishladim. Ammo mashhdan boshqa joyda ishlagan kunlarim xuddi o'zimni daraximdan uzilgan yaproqdek yurganim bo'ldi. Qaytib keldim, bildim, tan oldim, botmani ildizim. 7 ota buvam o'tgan joy. Va alhamdulillah bu bilan faxrlanaman. Ayni vaqtda O'zbekiston va Qozog'iston munosabatlari bu faqat chegara oldidagi kichik savdo va muhojirlar bordi-keldisi emas. Qozog'iston har doim O'zbekistonning mintaqadagi eng yirik savdo va iqtisodiy hamkori, bir-biri uchun muhim tranzit hudud bo'lgan. Ikki davlat o'rtasida katta hajmda un, yog', metal, yoqilg'i va qurilish mahsulotlari aylanadi. Ammo ayrim fikrlarga ko'ra, ilk mustaqillik davridanoq bu ikki qo'shni o'rtasida mintaqada yetakchilik bobida zimdan va aytilmagan raqobat ham mavjud edi. Mirziyoyev qudratga kelishi bilan asosiy e'tiborini mintaqada raqobatga emas, balki o'rtadagi munosabatlarni yaxshilashga qaratdi. Hamma o'tadi bu dunyodan, lekin qo'shni bilan yaxshi bo'lmaganda hech kim hech qachon kechirmaydi. Shuni hamma bilish kerak. Bizga qo'shnilarimiz hammasi yaxshi bo'lish kerak. Mana ko'ryapsizlar, bu ishni qilyapmiz. Bu oson emas. 20 yillik muzni eritish kerak. Dunyo hamjamiyati bizga nima deydi? Sen oldin qo'shning bilan til topishgin, biz sen bilan do'st bo'lamiz keyin deydi. Va sen qo'shning bilan til topishmasang, sen qanday biz bilan do'st bo'lishing mumkin deydi. Birinchi masala bu geosiyosiy, chunki Markaziy Osiyoda 5 ta respublika bo'lgani bilan asosiy iqtisodiy mintaqaning iqtisodiy lideri bu Qozog'iston, dunyoning 9-katta davlati, juda ham katta neft va gaz sotuvchi davlat.
va mintaqaning tarixiy va siyosiy lideri baribir O'zbekiston. Chunki barcha respublikalar bilan plus Afg'oniston bilan chegaradosh davlat bu O'zbekiston. Mintaqaning yarim aholisi bitta O'zbekistonda yashaydi, qolgan yarimi to'rtta respublikaga birlashganda to'g'ri keladi. Geosiyosiy ob-havo, mintaqaviy ob-havo O'zbekistonning ishtiroksiz shakllanishi mumkin emas. Hattoki O'zbekiston eng izolyatsiyaga uchragan paytda ham shunday edi. Endi O'zbekiston bilan Qozog'iston birlashar ekan geosiyosiy masalalarda tashqi davlatlarning bosimi yoki mintaqani parokanda qilish imkoniyati majruhlanadi. Bugungi kunda Markaziy Osiyoda geosiyosiy hamjihatlik mavjud. Bu Karim davrida yo'q edi, Nazarboyev davrida yo'q edi. Bu birinchi marta bo'lyapti, keyingi 4 yil 5 yilda. Bugun butun bir mintaqa Rossiyaga nisbatan ishonchsizlik kayfiyatida. Va butun bir mintaqa to'liq aytaylik, Rossiya komandasida ham emas, Xitoy tarafida ham emas, kollektiv G'arb tarafida ham emas. Ya'ni bu unikal bir holat, geosiyosiy unikal bir holat. Toshkent markazidagi mana bu ko'cha uzoq yillardan buyon mashhur qozoq shoiri Abay nomi bilan atab kelinadi. Bugun bu yerda Abayga atalgan haykal va uning ortida Qozog'istonning hashamatli elchixonasi joylashgan. Ushbu manzara mintaqaning ikki eng yirik davlati Qozog'iston va O'zbekiston bir-birini qanchalik muhim ko'rishidan darak berayotgandek. Ko'plab tahlilchilar Qozog'iston va O'zbekistonning siyosat va iqtisodda hamjihatligi butun mintaqa taqdirida muhim o'rin tutadi deb ishonishadi. Xususan, mustaqil davlatlar hamdo'stligidagi so'nggi voqealar manzarasida. Endi bilasizmi, Karimov davrida biz endi mustaqil davlatlar bo'lganmiz. O'zbekiston bilan Qozog'iston o'rtasidagi nosog'lom raqobat deylik. Bu nihoyatda kuchli edi. Mintaqaning lideri kim bo'ladi degan va tashqi dunyodan tahdidlar bugungi kunga qaraganda anchagina past edi. Odatda integratsiyalar insonlar yoki davlatlar qachon o'zini ma'lum bir suvereniteti erkidan voz kechib boshqalar bilan birlashadi? Qachonki umumiy bir tahdid bo'lganda. Va mana shu tahdid Ukraina urushi fonida yoki Xitoy Xalq Respublikasining Uyg'urlarga nisbatan siyosatida va boshqa bir holatlarda ko'rinyapti. Va mana shu tashqi tahdidlar, tashqi omillar mintaqa davlatlarni birlashtirishga demakki bosim qilyapti yoki taqozo qilyapti deyishimiz mumkin. Lekin hali bu kulminatsiyasiga, yuqori bir cho'qqisiga erishgani yo'q. Shu qatorda iqtisodiy sabablar ham o'zbek-qozoq aloqalari kuchayishini taqozo etadi. O'zbekistonning sobiq gaz sanoati vaziri Anvar Husayinov bilan shu borada suhbatlashdik. Endi ikkita eng kuchli iqtisodiy, siyosiy armiyalari eng kuchli davlatni o'sha bir tomonga qarab intilishi, yurishi va do'stlik aloqalari, iqtisodiy aloqalarini mustahkamligi bu mintaqadagi uzoq muddatlik o'sha tinchlik boshqa tashqaridagi kuchlarni aralashmasligiga bir to'siq bo'ladigan narsa. Agar O'zbekiston bilan Qozog'istonni o'sha tashqi siyosati bir yo'nalishda bo'lsa va bir-biri bilan iqtisodiy aloqalarni kengaytirish yo'nalishida intilsa va mana shu ikki mamlakat o'zini hamma salohiyatlarini birlashtirsa, demak, O'rta Osiyoda bir kuchlik, yaxshi, katta kuch paydo bo'ladi. Prezident Mirziyoyevni kelishi bilan boshlangan davrda amalga oshirilgan eng yaxshi strategik bir g'oya bu qo'shni davlatlar bilan aloqalarni keskin yaxshilash g'oyasi. Va bu yaxshi samara bera boshladi. Yaxshi samara berdi. Mana Qozog'iston, O'zbekiston munosabatlariga keladigan bo'lsak, endi mana hozirgi kunda ancha o'tgan 5-6 yilning ichida o'sha iqtisodiy aloqalarni hajmi oshdi. Qo'shma korxonalar paydo bo'ldi, boshqa bo'ldi. O'zbek-qozoq munosabatlari faqat iqtisodiy manfaatlar yoki geosiyosat bilan belgilanmaydi. Xonanda Botir Azizov sirdaryolik, lekin uning ijodi va ishi asosan Qozog'iston bilan bog'liq. Qozoq xalqi o'zbek san'atkorlarini juda ham yaxshi ko'rishadi. Hozirgi kunda juda ham ko'p chaqirib turishadi o'zbek san'atkorlar, bizdan boshqa guruhlarni ham chaqirib turishadi. Ular yaxshi ko'radi shu o'zbek san'atini, Vostochniy qo'shiqlarni juda ham yaxshi ko'rishadi.
Suhbatdoshim asosan Qozog'iston to'ylarida xizmat qiladi. O'zbek ashulachiligini Qozog'istonda tanitadi deyish mumkin. 70% mana hozirgi kundagi to'ylarim qozoqcha to'ylarga boramiz. Chunki bizning repertuarimiz ham uje 15 yildan beri yo'lda yurib, men qozoq tilini juda ham yaxshi o'zlashtirib oldim. Hattoki o'tdagi hozir juda ham ko'plab do'stlarim bor. To'y marosimlarida bir-birimiz bilan bordi keldimiz bor. Qozog'istonga borganimdan keyin uje meni o'tdagi muomala tilim uje 100% qozoqcha bo'ladi. Men o'tda faqat qozoqcha gapiraveraman. Misol bizning 15 yillik o'zimizni nima desa bo'ladi shu. Ya'ni Aliyor guruhini o'sha Qozog'istonda yiqqan mavqe deymizmi? Shu nuqtai nazardan ham u yoqda bizga talab ko'proq, kuchliroq. Har xil qozoq to'ylariga borganimizda qozoqcha shunchalik aytganimizda sizlar rostdan O'zbekistondanmisizlar degan nima desa bo'ladi. U shu gapni o'zimizga rag'bat deb o'ylayman, deyman. O'zbekiston tarafi Qozog'iston bilan aloqalar kuchayib, tashqi savdo o'tgan yili 4 milliard dollardan oshganini aytadi. Bu mintaqada eng yuqori ko'rsatkich. Biroq umumiy yutuq va rejalar qanchalik yetarli? Birinchidan O'zbekiston uchun Qozog'iston juda ham katta bozor. O'zbekiston bilan Qozog'istonni o'sha logistika nuqtai nazaridan o'ylasak, bir-biri bilan 1000 kilometrdan ortiq umumiy chegaralari borligidan va O'zbekistonda demografiya juda yuqori darajada ekanligi, Qozog'istonda demografiya muammolari borligi, ya'ni davlatlar bir-birini to'ldirishi mumkinligidan kelib chiqadigan bo'lsak, hali yetarli darajada mana shu imkoniyatlar foydalanilmagan. Masalan, shu Qozog'istonda yer ko'p. O'zbekistonda mana yaxshi ishchi kuchi ko'p, yaxshi dehqonchilik, chorvachilik va boshqa sohalarni rivojlantirish imkoniyati bor. Faqat bizda nima yetishmayapti hozir? Qo'shni davlatlar bilan aloqalarni juda yuqori darajaga chiqarish uchun yirik global g'oyalar yetishmayapti. Qozog'istonda mana Chimkent viloyati, Turkiston yaqinimizdagi joylarda millionlab gektar yerlar foydalanilmasdan yotibdi. Lekin ikki davlat rahbari kelishsa-yu, Qozog'istondan bir 49 yilga 1 million gektar yer olinsa, dehqonchilik uchun, chorvachilikni rivojlantirish, bog'dorchilik, sabzavotchilik va hokazolarni. Shunda masalan O'zbekistonning manfaati bo'ladiki, 100 millionlab, 100 minglab yangi ish o'rinlari paydo bo'ladi. Va ikkita davlatni bozorini to'ldiradigan mahsulotlar paydo bo'ladi. Mana shu ma'noda agar global loyiha bo'lsa, agar oziq-ovqatni xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan loyiha 49 yilga berilib, uni huquqiy asoslari yuksak darajada kafolatlanib, undan tashqari Qozog'iston endi juda yirik neft konlariga ega. Biz undan hali yetarli darajada foydalanmayapmiz. Bitta o'sha neftni O'zbekistonga yetkazish uchun neft hovurlari bor. Vaqtida men o'sha neft ta'minot vaziri bo'lganimda G'arbiy Sibirdan O'zbekistonga Qozog'istongacha o'tadigan neft hovuri hech qachon O'zbekiston tomonidan foydalanilmagan ekan. Shuni biz o'sha 93 yilda ishga tushirganmiz, 92-93 yilda. Va to'ppa-to'g'ri neft Qozog'iston orqali O'zbekistonga bugungi kunda juda ham katta ehtiyoj bor. Global ehtiyoj. O'sha trubani qaytadan ishlatish kerak. Qarz ikki qo'ldan chiqadi degan xalq maqoli bor. So'nggi yillardagi o'zgarishlarga qozoqlar qanday qaraydilar? Ya'ni Qozog'iston uchun O'zbekiston nimani anglatadi? Qozog'iston o'z navbatida O'zbekistondan meva-sabzavot, tekstil, gaz, elektr energiyasi va avtomobillarni import qiladi. Bugungi kunda endi qaysi bir narsalarni o'zgarishlar bo'lyapti. Masalan, elektr quvvati bo'yicha va gaz bo'yicha Qozog'iston O'zbekistonga endi eksport qilish imkoniyati bor. Boshqa manba investitsiya masalasida so'nggi yillarda O'zbekistonda katta o'zgarishlar bo'lgani uchun Qozog'iston endi Qozog'istonda kapital jamg'armasi katta. Shuning uchun
O'zbekistondagi investitsion rejalarga katta kapital solyapti Qozog'iston. Qurilish sohasida va boshqa ham sohalarda shu hamkorlik bo'lyapti. O'zbekiston va Qozog'iston nafaqat aloqalari yaxshi qo'shni, balki strategik ittifoqchi bo'lsa-da, o'rtada ayrim farqlar mavjud. Deylik, O'zbekistondan farqli tarzda Qozog'iston Rossiya yetakchiligidagi iqtisodiy va harbiy tashkilotlarga a'zo. Ayni voqelik qo'shnilarning silliq integratsiya va hamkorligiga qanchalik soya solishi mumkin? Mana Qozog'iston bilan O'zbekiston bugun haqiqiy ittifoqdosh, ittifoqchi bo'layotgan davlatlarga aylanyapti. Ya'ni o'sha ikki davlat o'rtasidagi kelishuvga ko'ra, agar tashqi dunyodagi tashqi kuchlardan kimdir birov bittasiga hujum qilsa, ikkinchisi o'sha Qozog'istonni yoki O'zbekistonni qo'llab-quvvatlash kerak. Mana shunday hattoki kelishuvlar. Rossiyaning mana bu ikki loyihasiga mintaqa davlatlarida juda ham kuchli keyingi bir yilda ayniqsa urush Ukraina urushi boshlangandan keyin kuchli shubhalar shakllanib bo'ldi. Masalan, Qirg'iziston va Qozog'iston KXSHTdan va Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqidan qanday chiqib ketishni bilmaydi. Ular kutish holatida. Moskva hokimiyatida, ya'ni Moskvada, Kremlda o'zgarish bo'lishi bilanoq mana shu ichki iroda u rasmiylashtirilishi mumkin deb o'ylayman. Lekin bugungi kunda ular bu tashkilotlardan chiqib ketmaydi, chunki chiqib ketishga ariza berish bu to'g'ridan-to'g'ri Rossiya bilan to'qnashuv uchun, konflikt uchun ariza berish hisoblanadi. Va mana bunday ziddiyatlar albatta mavjud. Ya'ni O'zbekiston o'ziga ham 18-21 yillarda juda ham kuchli bosim bo'ldi Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga olib kirish uchun. Lekin Ukraina urushi boshlanishi bilanoq mana bu demak Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirishning jozibalari ham masalan nolga tenglashdi. Ya'ni argumentlar qolmadi, dalillar qolmadi. Sabablar va maqsadlar qanday bo'lmasin, har ikki mamlakatdagi odamlar uchun aloqalar kuchayishi faqat quvonarli. Qara ko'zingdan mo'ldir, to'rg'ay dalasin gördim, sen tav bo'lib endim, o'r taqdirim ay.